Assalomu alaykum azizlar, yaxshimisizlar? Bugun men yana sizlarga yoz oyida ham ovqat o'rnida ketadigan noodatiy salat tayyorlab berishni ko'rsatib beraman. Bunga bizga kerak bo'ladi pomidor, bodring, ko'katlar, svetofor bolgarskiy, piyoz, chesnok, tabga ko'ra xohlasanglar tovuq go'shti qilsanglar ham bo'ladi, xohlasanglar mol go'shti ham qilsanglar bo'ladi. Bu yoqda men brokoli bilan gulkaramni shunaqa 15 minutga tuzli suvda qaynatib olasizlar va mana bunaqa qilib kichkina-kichkina qilib to'g'rab olamiz bularni hammasini. Endi hozir birinchi bo'lib tovuq go'shtimizni pishirishdan boshlab olamiz. Bu salatni birinchi shirin qilib beradigan narsa bu albatta kunjut bo'ladi. Kunjutni quruq tovani o'zida ozginagina qilib qizartirib qovurib olamiz. Mana shunaqa bo'lib qizargandan keyin endi olamiz. Kunjutni olganimizdan keyin endi birinchi bo'lib ozgina yog'ga mana shunaqa somoncha shaklida qilib go'shtimni to'g'rab oldim. Piyozimni bo'lsa mana shunaqa katta-katta qilib to'rtburchak qilib to'g'rab olasizlar. Ketma-ketligida yaxshilab qovurib olamiz. Yog'imiz 50 grammcha atrofida quyib olamiz. Yana anaqani salatinglarni ko'p va kamligiga qarab turib ham masalliqlar shunga qarab ham yog' quyiladi. Hozir bunga qizigan yog'imizga tovug'imizni solib olamiz. Mana shunaqa qilib sekin suv qochguncha yaxshilab qovurib olamiz. Mana shunaqa bo'lgandan keyin 2 qoshiq soya qo'shamiz. Ko'p emas, 2 qoshiq. Mana shunaqa chiroyli tusga kiradi. Endi piyoz bilan chesnogimizni ham solib olamiz. Mana piyoz ham va chesnogim. Buni ham bir ro'q qilib qovurib olamiz. Bu arada bekor turmaymiz. Brokoli va gulkaramlarni mana shunaqa qilib kichkina-kichkina qilib olamiz. Pomidor va bodringlarni esa mana bunaqa qilib to'g'rab olamiz. Va svitno bolgarskiyimizni ham xuddi shunaqa qilib kubik-kubik qilib to'g'rab oldim. Mana endi bunga hozir qizil svetofor bolgarskiylarni qo'shib yuboramiz. Va yaxshilab aralashtirib, past olovda ozgina dimlab qo'yamiz. Shunda bolgarskiylarimiz ham ta'mi juda ham shirin bo'lib, salatimizga maza beradi. Tabga ko'ra tuz va 1-2 choy qoshiq kashnichi maydalanganini. Xohlasanglar, menda svejisi yo'q edi, o'shaning uchun maydalanganini qo'shdim. Mana tayyor bo'ldi. Endi buni to'g'rab qolgan masalarimizga qo'shib olamiz. Mana salatimiz narsasini qo'shdim. Endi buni yaxshilab aralashtirib olamiz. Qaranglar, men buni ichiga 2 qoshiq jo'xori qo'shdim, u joyi ko'rinmagan ekan. Sababi meni qizim yemaydi kichkinam, o'shaning uchun u uchun jo'xori qo'shdim va kunjutni qo'shib olamiz. Bismillah. Ozrog'ini ustiga bezak uchun olib qo'yamiz. Endi yana yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana meni salatlarim ham tayyor bo'ldi. Bu videolarim ham sizlarga manzur bo'ladi degan umiddaman. Yaxshilikda va omonlikda menga like bosishni, obuna bo'lishni, o'z kommentariyalarda yaxshi tilak bildirishni kutib qolaman.